barcha barchaga assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli do'stlar va youtube kuzatuvchilari sizlar bilan yana men har doimgidek asilbek uz kanali admini asilbek bo'laman azizlar bugun haftaning dushanba kuni 31 may farg'ona viloyati toshloq tumanida ya'ni o'zimizning mahallada ko'pchilikka juda ham tanish bo'lgan abdumutali uylariga o'sha surxondaryoni toza hisori qo'ylaridan kelidi qo'zi qo'chqonlarimizdan bu yerda boshiga bir yuz o'nta kelibdi azizlar agarda bu qo'ylarimiz sotiladi eng qizig'i sizlarga bugungi aytadigan narsamiz azizlar o'nta olganga bitta bonus tariqasida xohlaganingizni tanlab olaverasizlar video davomida to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar o'nta oling va bittasini xohlaganingizni tanlab oling bepul ujе olib ketilaveradi azizlar albatta sizlarga mana shu qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman videoimiz yoqsa layk like bosishni unutmanlar va kanalimizga mehmo do'stlarimiz o'ng tomonda qizil подписаться tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar shunda kanalimizga video yuklaganimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilib borishlaring mumkin azlar bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda videolroligimizni boshladik azizlar ko'rib turganlaringdek bu qo'ylarimiz judayam chiroyli e, va qo'chqoryu solig'i xullas hammasidan optim narxlarda mana shu joy tashlaq tumaniga keldi e, bu qo'ylarimizni hozir qancha bo'ldi aka kelganiga 2 ikki soatcha bo'ldii 2 soatcha bo'ldimi ikki soatcha bo'ldi уже kelibdi bir yuz o'nta keibdi mana shu qo'ylarimizdan azizlar bu qo'ylarimizni asosan ko'pchilik aytadi tojikistonni hisorisi tojikistondan kelyaptimi deyishadi yo'q hozirda paytda tojikistondan hattoki pashsha ham uchib o'tolmaydida hozirgi yo'llar juda ham probka faqat surxondaryodan kelyapti bu Sarosiyoda qo'zilari bular o'sha tojikistondan ota onalari o'sha paytlarda o'tib qolgan va endi hozir ko'payaptida bu qo'ylarimiz asos endi video boshida aytib o'tib ketmasak chunki surxondaryoni qo'ya tojikistonni hisobi qo'yi desak tojikistondan qo'y o'tyaptimi degan fikrlar juda ko'p bo'lyapti shuning uchun sizlarga mana shu video boshida aytib o'tib ketyapmiz bu qo'ylarimiz surxondaryoda haqiqiy toza hisoi qo'zi qo'chqorlariu va soliqlari hozir nechta soliq nechta qo'chqori bor aka? akayigi yigirmata yigirmata sog'lig'i bor qolgani bari qo'chqor omang yaxshi endi bularni xudo xohlasa bir bonus tariqasida yangilik qildik bu ko'pchilik obunachilarimizga juda yam ma'qul keladi degan umiddaman sababi o'nta qo'y olgan bitta qo'ydi xolaganini tanlab oladi 10 ta tanlaydi bitta bonusi katta xohlasan kichkina xohlasa Xolaganini 10 o'ntaga bitta bonus qilib beriladi azizlar qiziqqanlar hoziroq mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar sizlarga kelishtirilgan narxlarda optim narxlarda mana shu birinchi qo'ldan mana shu akamiz mana olib kelib sotypti hozir bundoq hisoblaydigan bo'lsak mana shu qo'zi sezoni boshlangandan beri jami bir mingtadan oshiq qo'y olib keldingiz akako'p o'zbekistonliklarni ta'minladiniz xudoga shukur mana hech kim hali norozi bo'lgani yo'q baraka topyapti sababi yaxshi qo'ylar olib kelinyapti va sifatli arzon narxlarda yetkazib berilyapti mana 1000 tadan oshiq qo'y sotildi mana shu akamiz mana shu nomer egasi 1000 tadan oshiq qo'ylarni sotdilar agarda siz ham uy sharoitida olib boqib mana shu qo'ylarni zo'r isori qo'ylardan boqaman deganlarga mana shu qo'zlarimizni ko'rsatib o'tib ketyapmiz bu yerda katta kichik har xili bor endi qo'yuq e, uy suyug'i bo'lgandan keyin optim deyilganda mana shu kichkinasidan tortib kattasigad qo'shiladi O'narigi tomonda уje kattalari ham yuribdi mana juda chiroyli qo'ylarimiz aka eng qizig'i aka bir yopishtirib bir kelishtirib bir baho aytsak bu qo'ylarimizga bir optimi o'sha bonusi bilan ichida bir baholarni aytingchi aka kelishtirib beramiz 1 million to'rt ming somdan 1 million to'rt yuz elik mingdan optimga optimga o'ntaga bitta bonus 10 o'ntaga bitta Aha. bonus undan tushib beramizmi icha picha endi Ko'proq olinsa tushib beriladi azizlar mana 1 million to'rt ming so'mdan baho chiqardik kami bor azizlar albatta sizlarga qiziqqanlar bo'lsa hoziroq qo'ng'iroq qilinglar endi qarangki 20 ta 2 ta. 30 ta qo'ya 3 ta. 30 o'ttizta qo'yapsiz uchta ya'ni 1 milliondan 1 million 400 mingdan hisoblaganingizda ham уже uch million 4 million уже yutar da mana shu tomonida minus tomon. mana azizlar sizlarga bu yangilikni sizlarga chiqaryapman hozirgi paytda hali hech kim bunaqasini qilmagan sababi hamma misol chiqaryapti lekin bonus tariqasini hali hech kimga chiqarilgan yo'q sizlarda sizlar mana o'zlarini gaplarini ham eshitdinglar mana shu akamizni mana olgan odam baraka topsin deymiz deymizda buni o'ntaga bitta olib baraka topsa xursand bo'lsa biz xursand bo'lamiz shunda uka rahmat deysiza Ha, shu setada barakasi az. asosiysi azizlar baraka topinglar sizlar boqa mana shu qo'ylardan baraka topsalarn ertaga bularga ham tatiydi sababi bular ham tirikchilikda yuribdi bola chaqa boqamiz va mana shu ro'zg'or qilamiz deb yuribdi Hammamiz ham mana shu hayvon boqishdan maqsadimiz nima asosiy maqsadimiz to'y qilamiz deymiz mashina olamiz deymiz uy joy qilamiz deymiz har xil musofirda ishlab yurgan akalarimizga ham tavsiya qilib qolardim mana shu qo'ylardan olinglar sizlarga dastavka xizmati butun o'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor vodiy bo'yicha bepul vodiy bo'yicha доставкаlarimiz bepul ya'ni andijon namangan marg'ilon farg'ona xullas дostavkalarimiz tekin azizlar agarda o'zingiz toshkentdan toshkent boshqa viloyatlardan imkoniyatingiz bo'lsa kelib mana shu qo'ylardan bir o'zim tanlab olay bir yigirmatasini olay ikkita qo'y qo'shib ketaman bitta qo'yim расхodimgacha kelsa bitta qo'yim o'zimga bepul qoladi deganlar uchun maxsus mana shu videomizni tayyorlab boryapmiz azizlar albatta bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bemalol tortinmasdan xijolat bo'lmasdan qo'ng'iroq qilinglar doimo sizlarga mana shu nomerlar xizmat qiladi sababi agarda bu nomerga tushaolmasalarng ijtimoiy tarmoqlar orqali whatsapp telegram imo orqali ham aloqaga chiqsalaring bo'ladi endi misol mana antenna chiqmay qolishi mumkin boshqa bo'lib qolishi mumkin niz zonalarga tushib qolganda telefonga tusha olmasliklarg a mumkin shuning uchun ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqsalaring ham sizlarga javob berishga harakat qilamaz agarda bu qo'ylarimizni to'liq ko'rmagan bo'lsangiz rasmlaridan so'rasangiz alohida o'sha nechta kerak bo'lsa rasmlarini tashaydilar sizga yaqinroqdan kör уже ko' ko'rib lrishlaring mumkin hozirda aka bu qo'ylarimizni ko'pchilik so'rayapti vazni nechi kilodan живой vesga keladi bu qo'ylarimiz жv yigirma besh kilodan qirq kilogacha yigirma beshdan qirq kilogadar a azizlar mana yigirma besh kilodan qirq kilogada bo'lgan qo'ylarimiz bor ekan bularni ichida qoyuq yuy suyug'i e, ya'ni tтри vazni bu degani o'sha kallapoychasidan tortib tindag'igadir o'sha kiloda beradi jivoy ves bir o'n besh kilo 20 kilo 25 besh kiloda atrofida go'sht yog'i bor qo'ylarimiz bu endi bu qo'ylarimizni so'yib yuborsangiz uvol bo'ladi Asosingizda siz biznes qilaman boqib e, chiroyli qilib boqaman mana shu qo'y qilaman kelajakda biz zo'r qo'y qilaman deganlar uchun mana shu qo'ylarimizni tavsiya qilib qolamiz albatta bu qo'ylarimizga qiziqqanlar hozirroq qo'ng'iroq qilib bemalol aloqaga chiqinglar xudo xohlasa sizlarga kelishtirib beriladi. agarda optim hammasini 110 yuz olaman deydigan bo'lsangiz 100 tasiga pul berasiz 10 tasi bepul ketaverar ketaverarekanda xudo 100 yuztasini kelishasiz 10 tasi bepul azizlar sizlarga hoziroq qo'ng'iroq qilinglar azizlar sizlarga qo'ldan kelgancha mana shu qo'zi qo'chqonlaryu soliqlarimizni ko'rsatib o'tdik yana bir narsa aka bu soliqlarini narxi ham qo'chqorlarki bilan bir xilmi yo sal pal farq qiladimi uh -huh. yo' q yo'q bir <laughs> xil endi ozir solig'ini bir o'zi bu yil berdi o'tgan yillari bermasdi bu yil endi iloji yo'q o't o't bo'lmagan onasini yiqitib emas onasi hali ko'p bol olamiz degani uchun endi soliqlarni byil sotayapti. ha bu yil sotyaptiendr <laughs> yana bir savol aka o'sha surxondaryo tomonlarda mana qashqadaryo tomonlarda jichcha o't yo'qligi hisobiga jicha arzon bo'lyapti qo'ylar deysha. mana shunday qo'ylarni 700 ming 800 mingdan beradi degan gaplar ham bo'lyapti-da. bo'lyaptiei odamlarni ko'zi ochig'u ular ham pulga oladi mehnat qiladi ular ham mana shu hozir biz chiqarayotgan narxlarni ular ham ko'rib turibdi-da. misol ko'rib turib iahonda biz byerda bir million to'rt yuz ellikdan ular sakkiz yuz mingdan beraman demas endi e, aziar e, insof sari baraka bu akalarimizga ham 150 ming 100 mingdan qolsa sotishadi sababi bu qo'yni o'sha o'tirib reklama qilishdan maqsad emas faqat maqsad sotib tirikchilik qilish Albatta 20 albattayigirmata olaman desa bermaydi bir million to'rt yuz ta ming so'mdan o'nta igirmata olama don ta igirmataga bermaydndi sizlar ikki yuzt uch yuzta olib kelasizlar shuning uchun qo'yiu suyug'i chiqib ketadi qo'yiuy suyug'i endi bir birini tortib ketadi shuning uchun ularda o'sha o'shanaqa o'zi siz borib misol o'nta olaman desangiz ham sotmaydi ular chunki ular bitta optim sotadi sababi ular bitta bo'shaydi bitta pul sanab oladida xuddi endi biz biza misol shahar territoriyalarida bu qo'ylarimizni donalab bir aldab aldab jijichcha qilib boqaman deganlariga mana shu qo'ylarimiz juda ham zo'r bo'ladi bu qo'zlarimizni misol mana 50 ta 100 tasini bitta haydab yuborsangiz ham bo'laveradi chunki birga yuraveradi katta bo'lgungadar birga yuraveradi bu qo'ylarimiz <laughs> qo'ylarimiz mana shulardan iborat azizlar agarda videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'rayman O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozib qoldirishni unutmanglar va videomiz yoqqan bo'lsa layk like bosib o'z fikringizni kommentariyga yozib va do'stlaringizni поделиться qilishni ham unutmanglar azizlar sizlar bilan har doimgidek asilbek o'z kanali admini asilbek bo'ldi keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling azizlar өгөөт бага байна